Hatto Gentrada 1.5 motor, Abu Toychoda 1.6 motor. Zato bunda pul topsa bo'ladi, katta bola. Shu mashinalar Sirdaryoda chiqayotganini bilarmidingiz? Zamonaviy salon, электронный rul, konditsioner, hattoki monitor ham mavjud. Siz mashinalarni olasiz, xohlang gaz balon bilan, xohlang gaz balonsiz. Bizlarda 20 xil ziyod modellarimiz mavjud. Narx-navolari. Eng arzoni 163 million so'mdan boshlanadi. Aynan shu turgan modelimiz. Naqdga olasizmi, kreditga olasizmi, bir xil summa. Qaysidir rangni buyurtma qilsa, narxlar undacha o'zgaradimi? Yo'q, o'zgarmaydi aka. Asosiy savol, bizni obunachilarimizga qandaydir bonuslar yoki chegirmalar mavjudmi? Aynan sizning kanalingizga kelgan obunachilarga alohida bonusimiz ham bor, скидка miz ham bor. Sovg'alar aka. bor. Aynan shaxsan o'zim qilib beraman. Xo'sh, siz Malibu 2 xarid qilgan bo'larmidingiz yoki Malibu'ni puliga SVMG 05 Pro xarid qilgan bo'larmidingiz? Aytgancha, bizda trading xizmati ham mavjud. Ya'ni o'zingizni mashinangizni olib kelasiz va o'zingizga yoqqan mashinani olib ketasiz. Shineray T30 qo'sh balon, o'zimizning milliy brend. Manzillarimiz M34 yo'lining yoqasida. Kamariston заправка sining yonginasida. Заправка desak ko'pchilik bilmasligi mumkin. Kamariston bozorining ro'parasida deya qolaylik.